Azizlar barchangizga alangalik assalomu alaykum. Qadrli Humoyunos kanalining qadrdon kuzatuvchilari, bugun yakshanba kuni Navoiy avtomobil bozoridan video syomkalarimizni qilamiz. Xudo xohlasa like bosib kanalga obuna olib qo'yaverasizlar. E'tibor bilan xudo xohlasa videoni tomosha qilib turingizlar. Mana qor bo'lishiga qaramasdan videorolikni olyapmiz. Xudo xohlasa sizlarga bir variantga bo'ladigan mashinalar bo'lsa ham yaxshi-yaxshi gaplashib savdosini qilib olishingiz mumkin. Qani videoga marhamat. Endilikda siz China Motors kompaniyasidan Jack brendidan 9 o'rindiqlik lyuks minivanlarni hamda Jack T8 va T9 yuk tashishga mo'ljallangan mashinalarni sifatli va hamyonbop narxlarda 30 daqiqa ichida nomingizga rasmiylashtirib olib ketishingiz mumkin. Mashinalarimiz uchun 2 yillik kafolat beramiz. China Motorsdan endi deyarli barcha viloyatlardan mashina xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, qadrli kuzatuvchilar, bugun yakshanba kuni 18-fevral 2024-yil Navoiy avtomobil bozoridan videoramizni boshladik. Xudo xohlasa Matiz qatorlaridamiz. Havo vabshe, pogoda juda ham o'zgacha. Xudo xohlasa qani bu videomizga like bosingizlar, podpiska bosingizlar deb aytmadim. Statistikamizni ko'ramiz. Xo'p, aka nechinchi yil edi bu? 2009-yil ishlab chiqarilgani. Kraskalar qayerga aka buni? Voy bu. 380 000 km yurgan. Salon holatlari Malibu's ko'zgacha qo'yilgan. Chexollari bor mana. Bilmam narxini aka. Har egas. Xo'p, to'liq holati qor bosib qolgan akalar, tezlashib syomka qilaman. Iloji boricha ko'proq mashinalarni narx-navosini qilib gaplashib qolaverasiz. Aka, kraska qayerga? Polnami? Yur berga bor, udari yo'q. Qancha so'rayapsiz narxini? 50 000 kelishamiz. Telefon nomingiz ayting. 97-lik 97 085 085 40 variant Vicu Barter. Bor, 15 20 million bilan Vicu ham bilar. Bo'laveradi, 15 million bersa. Kreditdan qilib beramiz, 300 million kredit chiqaramiz. Yaxshi. Xo'p, 2009-yil ekan bunisi. Rangi choko svetmi deyman. Baqlajon. Baqlajon. Ha. Sarg'idan qaytgan adashmasam, ha? Xo'p, udari yo'q ekan. Balon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Atak olmaslar qorda bilinmayapti ochig'i. Mashina sarg'idan bo'lgan, qaytgan. 268 000 km salon ichki holatlari. Xo'p, psixoli bor. Qor kirib ketdi. Ort holati ham mana. Bu tarafi. Aka, xarajati yo'qmi buni? Motor, korobka, xadoy, metanlar bormi? Metani bor. Nechta so'rayapsiz unga? 45 million. 45 million kelishamiz. Variant bo'ladi bir. 15 million bersa variant ham bo'lar ekan. Bo'ldi mana. Qorda ham tinmaysiz aka. Navoiyda hamma qilsan. Bo'ldi. Narx qancha edi? 45 million. 45 kelishamiz. 15 ni bersa variant ham bo'ladi. Boshqarayotgan berasizmi Surxondaryo Qashqadaryoga? Yo'q, yo'q, faqat Navoiy. Navoiy territoriya Buxoro, Samarqand. Yanim. Yaxshi, telefon raqam 97-lik 97 085 085 40 40 40. Gaplashaveramiz akalar. 2003. Xo'p akalar, Matiz 2010-yil, stanoviy svet, ravon shildiklar qo'yib chiroyli qilingan ekan. Kraska qanday, pol nima? Ha, polni kraska qilgan. To'liq holati. Himoyani u. Xo'sa shunday. Ahvol ekan. Bormasizlar aka. Narxga kelishtirib beraman aka. Ha, nech pul deyapsiz aka? 45 beraman aka. 45 kelishtirasizmi? Ha, kelishtirib beraman. 1 milliondan chiqadi. Likka variant ham bo'ladi. Voy, xudoga. 258 000. Chexol qilingan. Qorda qaraydilar, mazlami.
to'liq mana orqa qism ko'rinishi kraska polni asrit qilingan 45 million narx so'ralyapti. Qo'l gaplashib qoldik aslida bitta ikkita mana joylari bor. 10 million pulni bersa variant ham berasizmi? 10 millionga. 10 millionga beraman. Chiqadi ha bemalol. Yaxshi. 45 million narxi. Naqdga necha pul qilib berasiz? Naqdga esa 2 million yoki 1 kishi. 1 kishi o'tiladi. Naqdga 2 million. Telefon raqam qoldiring. Telefon raqam aka 91 lik. 91 lik. Mana bunda shu qo'ysangiz bo'ladi. 88 lik. 88 lik. 220. 220. 90.09. 90.09. Xo'p, buni yil necha edi? Bu 9 bu. 2009. 45 million. Xo'p, bu ham 45 million. Standart narx aytilyapti bozorda 2009. Xo'p, oldi holati, metan gaz. Metan gaz, ha. Motor korobka, xadavoy. Salon palonlar ham chotki. Hammasi yaxshi, ishi yo'q. Yo'q. Bo'ladi. Dokument problemasi yo'qmi? Balon yaxshi. Salon ekan. Oho, pravi qancha bo'lgan ekan. Chexol, pexol. Xullas, kojini chexol bor ekan. Mana akalar holati. Bu tarafi ham. Chotib kiribdi. Narxi 45 million 2009 yil. Yana keshlar bo'lavorasiz. Assalomu alaykum. Variantga chiqadi akalar. Xo'p, tak bitta. Ikkinchisi. Mana bu qizilam. 3ta mashina variantga chiqadi bemalol. 10, 15, maksimum 20 million pullar bo'lsa kelishib gaplashib qolsak bo'ladi. Hammasiga bitta telefon raqam qo'yaman. Xohlaganini gaplashib olasizlar. 2007 xumoyim bu. 2007 mi bu? Ha, 45 million bu ham. Ye, ana. Kelishtirmaysizmi? Kelishtiramiz, savdosi bor. Savdosi bor. Yuki variant qarshi narsa emas. Yuki variant bo'ladi. Eng kam to'lov qancha bilan chiqadi, aka? Eng kam 10 million bilan chiqadi. Eng kam 10 million. Eng kam 10 million. Atak 15 million. Ha, 7 8 milliondagi ham yo'qmi? Yo'q, yo'q. Maksimal 7 million so'm ekan. 10 million so'm ekan. Eng kam. Kamida yoki 15 20 million so'm pullar bo'lsa, bu qo'ldan variantga beriladi. Kredit unaqa narsa aralashmaydi, faqat qo'ldan to'laysizlar. Bu necha yil ekan? 2010 bu qizil. 2010. Xo'p, bordovi, vishnoviy svetda, jigar qizil. Kraskasi yo'q uni. Tozami? Toza. Aha. Xo'p, 3ta motiv ichida bitta shuni toza. Salonni bitta ko'raylik. Salonlar. Salonlari yurgani? Yurgani 170. 170 ming. Halolmi yurgani? Yuzini yurgan, ha. O'zim ekan. Metanlar bormi buni? Bor, metani bor. Xo'p, to'liq holatda bitta ko'rsataman. Metanlari bor ekan. Gaplashaverasiz akalar. Maksimal 10, 15, 20 million pullar bo'lsa gaplashaveramiz. Xo'p, 2009 yil ekan bu. Sizlarga tanlov borasida ko'proq mashina ko'rsatishim kerak, sababi variantga olsangizlar ham, naqdga olsangizlar ham mashinani to'g'risi bir mazza qilib minish uchun. Yo, bismillah. 178 000 km salon chexollari qilingan hammasi. 2009. Tozami? 2009 yil toza, benzinda yurgan ekan. Xo'p, men ko'rgan joyim mana bu yerda bitta riftovkasi bor. Uncha bilinmayapti-da. Salonda. Aka, narx qancha buni? Brat, narx qancha? 48 million. 48 kelishamiz, ha? Telefon raqam qoldiring. 88. 88. Bu 7. 320-90.09. 320-90.09. Gaplashaveramiz, akalar, mana hammasi variantga chiqadi. 4ta mashina bo'ldi. Gaplashamiz.
2009 ishlab chiqarilgan Yevro pozitsiyadagi Matiz avtomobillar. Bu ham jigar qizil bardovli svetda holatini ko'ramiz. Fara qismlari hozirgina oksidlangan, ya'ni uchinchi qavat metan gazi bor. Egalaridan, dehqonlardan boshidan o'zimiz obunachilardan ekan. Xo'p, balon qismlari ham o'rta holatda bo'ladi. Xo'p, 161 000 km yurgan. Kenayimiz haydagan ekan. O'zimiz obunachilardan kanalimizni kuzatib boraman deb aytishyapti. Juda ham xursand bo'ldik. Xo'p, metan gazini ko'rdingizlar. Atak to'l holati. Mashina mana birikta bufer qismlarida shiringan joylari bor. Yanga qancha so'rayapsizlar buni? 45 million. Nechta bo'lsa berasiz endi? Kelishtirib beriladi. Faqat naqdga. Variant ham berasiz. Qanday variant berasiz? Ha, vodiy taraqqiyotdan bank qilsak bo'ladi. Yaxshi. Telefon raqam qoldiring. 95lik 777 46 42. Motor korobka xadoyi qanday? Vakum. Ishi yo'q, ha? Ishi yo'q. Bitta vakumchasi bor ekan mana bu yerda. Ha, sarayana qisilgan ekan. Ata gaplashaveramiz. Yil necha edi? 12? 17. 17. O, yani yangi ekan akalar. Xo'p, 17-yil dedik. Xo'p, bitta mana shu qismida mana bu yerda Cobalt urganman. Cobaltga urib oldingiz. Strashnimas, ha? Strashnimas. Motorni ochib bering bitta aka. Faralar almashganmi deyman ikkalasi, ha? Almashmagan. Motor qonunlari metan gazi bor ekan. ...2017... baloni sumkasini ham bilolmayapman. 116 000 km salon holatini ko'rishingiz mumkin. Bari bor ekan, chexol qilingan, oyoqdagida rezinkasi bor. Tamom akalar. Mana bu joyga glansli stoykalar ham qo'yilgan. Hoppa, mana. Aka qancha so'rayapsiz buni? Aka buni 20 million berib qolgan kreditni davom ettirsa bo'ladi. 38 kredit qoldi. Qanchadan tushadi? 2300dan. 2300dan? Qaysi bankdan? Berib o'tgan bo'lar. Capital Bank'dan 1400'dan. 24%'dan Capital Bank'dan çıkardı. 38 ay. 2300'dan ha? 2300'dan. 18 milyon bir sen bu lan. 18 milyon bir sen bu lan. 18 milyon bir sen Aha. Yaxşı telefon rakam kaldırın. 93. 003. 004. 67.00. 67.00. Yapla soramız. Tolu kalatır. Kraska boshqa joyida yo'qmi? Orqa oldi butun, ha? Qoldi. Hozir kelayotgan payt. Azizlar, Humoyinus Qorbobo Matiz bor ekan. Xo'p. 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kanalga obuna olib qo'yasizlar, videoga like bosib qo'yasizlar. Matiz holatini ko'rishingiz mumkin. Best metan gaz. Metan gazlari bor. Hammasi bor, ha? Yurgani 2 kurug bo'ldi. Balonlari yaxshi. Qayerda fitno? Krilo'da. 213 ming yurgan. Sostenasi yaxshi ekan. Chexol polik bor mana. Hoppa. Atak holati. Qaysi krilo'da fitnosi bor edi? Chap krilo'da fitnosi bor. Aha, qancha so'rayapsiz aka buni?
Neş bu ziyaz? 45 bin ziyazımız gençler biraz. 55 bin ziyazı bir olalım. 55 bin ziyazı kitada. Yani oldu hoştu kımadık. Xo'p, aka telefonni ham qoldiring. 33lik 39 49 007 007 gaplashamiz. 2008-yil ekan. Qarizlarchi buni. Holati bilan tanishib, Navoiy mashina bozoridamiz. Xo'p, 3 poshon motor, metan gazlari bor ekan. Bas akkumulyatorlar qo'yilgan. Motor korobkasi qanday? Ishi yo'qmi? Kraskasi qanday? Karnizlari qilingan, ha? Balonlar yaxshi ekan. 220 ming. Pravig o'ziniki maka? Chexol, oyoqdagi polik, nom hamma joyi qilingan. Pravig o'ziniki mi? Holati. Opa. Faqat pastlarni zanga olingan deyapti. Aka, variant barter Viko. Faqat naqdmi? Aha. Telefon raqam qoldiring. 99lik. 99lik. 182. 182. 0815. 0815. Oxir nechta bu aka? Bo'lishi. 50 deyapti, oxir 45 ta. 45 naqd bo'lsa yana ham kelishamiz, ha? Aha, yaxshi.